Joe Biden. Oldimizdagi eng yaxshi tanlov. Ajoyib amerikalik. Oq uydagi insoniylikni qayta tiklash uchun imkoniyat. Mo'tadil imijdagi liberal. Quloq soladi. Hamdard. Demokratiyamizni asrash uchun o'ta muhim. Joe Biden bor vaziyatning mo'tadil davomi. Oxirgi tanlov. Lekin dahshatli tanlov emas. AQShda 35 yoshdan kam odamlar ovoz beruvchilarning 3dan 1iga teng. Bu qatlam 2018-yilgi oraliq saylovlarda katta sonda ovoz berdi. Bu 2014-yilgi yosh saylovchilar sonidan deyarli 2 barobar ko'p edi. 2020-yilgi saylovlarda ham bu yuz beradimi, hali bilmaymiz. Lekin bilamizki, yoshlar odatda demokratlar tomon og'ishadi. Biz Amerika Qo'shma Shtatlari bo'ylab o'nlab yosh demokratlardan o'z nomzodlari haqidagi fikrlarini so'radik. Ko'p yosh odamlar uchun Jo Bayden eng ma'qul nomzod emas. Jo Bayden mening birinchi tanlovim emasdi. U mening uchun birinchi tanlov emasdi. Unga prezident uchun zarur bo'lgan nimadir yetishmaydi deb o'ylayman. Lekin nomzodlikni yutgandan beri u men kutmagan ishni qildi. U Demokratik partiyaning liberalroq qanotiga qo'l uzatib, boshqa nomzodlar xodimlarini iqlim siyosati borasida maslahat uchun o'ziga jalb qildi. Joe Bidenning dasturi bo'ladi. Unchalik taraqqiyparvar demagan bo'lardim. Men uchun iqlim siyosati juda muhim va unda yashil infratuzilma uchun 2 trillion dollar ajratish rejasi bor. U yangi yashil bitimga juda yaqin bo'lgan bitimga ega. U qora hayot muhim kompaniyasi bilan ishlayapti va politsiyani harbiysizlantirishni istaydi. Uning dasturi odamlarning ruhini ko'tara oladigan dasturga o'xshayapti. Joe Biden saylansa, u prezidentlikning ilk kunida nima qilishini istaysiz? Bu juda yaxshi savol. U Donald Trumpni hibsga olish kerak, lekin buning imkoni bo'lmasa kerak. Uning kun tartibi to'la bo'lishini istayman. Parij iqlim bitimiga qaytib kirish. Jahon sog'liqni saqlash tashkilotiga qayta qo'shilish. Men kabi musulmonlarga ta'sir qilayotgan musulmonlarga nisbatan cheklovlar bekor qilinishi kerak. Qora tanlilar farovonligiga sarmoya. Agar u qora amerikaliklar ovozini olishiga shunchalar ishonar ekan, demak saylansa, ular haqida ham o'ylash kerak. Immigratsiya va ta'lim juda muhim sohalar. Biz hech qachon ruhiy sog'liq haqida ochiqcha gaplashmaganmiz. Biz pandemiya o'rtasidamiz. Ko'plar tibbiyotga nima bo'ladi deb so'rayapti. Ko'plarimiz ma'lum yoshga to'lganda ota-onamiz sug'urtasidan chiqishimiz kerak. Joe Biden bizni hamma narsa ham yomon emas bo'lgan bir ahvolga chiqara oladi. Hozirgi ma'muriyat to'dirayotgan qo'rquv hissi yo'qolishini istayman. Aslida bu Trump ustidan referendum. Joe Biden ayollar va irqlarni kamsitmaydi. Uning niyati yaxshi. Odamlarga yordam berishni istaydi. Hozirgi prezidentda unday hissiyot yo'q. Ba'zida shuning o'zi yetarli.